Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar, sizlar bilan bugun crime, ya'ni jinoyat nomli matn bilan tanishamiz. Crime in the cities has had more publicity than crime in the suburbs. But in recent years, many of the suburbs have found their crime rates increasing faster than those of the cities. Shaharlardagi jinoyat shahar chetidagi jinoyatdan ko'ra ko'proq ma'lum bo'ladi, ya'ni ko'proq ommaga e'lon qilinadi, ma'lum bo'ladi. Biroq yaqin yillarda ko'plab shahar chetlarida shu narsa aniqlandiki, jinoyatni darajasi shahardan ko'ra tezroq oshib boryapti. Ya'ni o'zi shaharda ko'proq jinoyat bo'ladi, shahar chetidan ko'ra deb o'ylashadi. Shahardagi jinoyatlar ma'lum bo'ladi, ommaga oshkor qilinadi. Lekin shu narsa ma'lum bo'libdiki, endi shahar chetlaridagi jinoyat ko'payapti ekan. One crime prevention aid is the Neighborhood Watch program started 5 years ago and sponsored by the National Sheriff Association. Jinoyatni oldini olishni olishga yordam beradigan, demak, bitta programma bor ekan. Ya'ni jinoyatni oldini olish chorasi bo'yicha Neighborhood Watch program 5 yil oldin boshlanibdi. Ya'ni watch deganda kuzatib borish, qo'shnilarni, mahallani kuzatib borish programmasi ekan. Bu jinoyatni oldini olish uchun yordam sifatida tashkillangan ekan 5 yil oldin va National Sheriff Association tomonidan qo'llab-quvvatlangan ekan. The aim is to get people to watch out for their neighbors. Buni maqsadi qo'shnilar nima qilayotganligini kuzatib turish ekan. Ya'ni qo'shnilarga hushyor bo'lish, qo'shnilarni ham kuzatib borish, ehtiyotkor bo'lish degan ma'noda ekan. They are asked to be alert for any unusual activity, such as strangers who may be bringing things out of a house to an unfamiliar waiting vehicle. Ulardan so'ralibdi hushyor bo'lish. Nimaga hushyor bo'lish? Ya'ni g'alati, noodatiy tuyulgan ishlarga hushyor bo'lish so'ralibdi. Masalan, begona. Qanaqa begona? Bu yerda aytilyapti relative clause bilan, ya'ni uydan narsalarni begona kutib turgan mashinaga olib chiqib berayotgan begonaga hushyor bo'lish, mana shu kabi noodatiy ish harakatlarga hushyor bo'lish so'ralibdi. Masalan, bitta inson uydan narsalarni olib, bitta boshqa mashinaga tashib berayotgan bo'lsa, bu bitta noodatiy holat hisoblanadi. Shunaqa vaziyatlarga duch kelib qolsa, hushyor bo'lish so'ralibdi. Statistics show that this system works quite well. Statistika shuni ko'rsatadiki, bu sistema juda yaxshi ishlar ekan. Ya'ni o'zingga ehtiyot bo'l, qo'shningni o'g'ri tutma degan bizdagi maqolga to'g'ri kelar ekan bundagi dastur. Yangi so'zlarni ko'rib chiqamiz. Crime, an illegal action for which a person can be punished by law. Jinoyat, suburb, residential district around the outside of a town. Shaharga yaqin bo'lgan hudud. To have publicity, to be known, ma'lum bo'lmoq. Aid, help, chora, yordam. To sponsor, to support, to back, qo'llab-quvvatlamoq. Prevention, avoidance, oldini olish. To watch out for, to be careful, to be cautious for, ehtiyotkor bo'lish. Alert, watchful, aware, attentive, hushyor, ehtiyotkor bo'lish. Endi mana shu so'zlarni mashqlarga qo'yamiz. Please anything suspicious and report to us immediately. Har qanday shubhali tuyulgan narsani, demak, bu yerda watch out for bo'ladi. Har qanday shubhali tuyulgan narsanidan ehtiyotkor bo'ling va bizga darhol ma'lumot bering degan ma'noda watch out for so'zini olamiz. The conservationist mounted a campaign to save the wildlife. Atrof muhitni muhofaza qiluvchi insonlar yovvoyi tabiatni asrab qolish uchun, demak, bu yerda namoyish qilganligi, qanday namoyish bo'lganligini topishimiz kerak. Bu yerda demak,
bir yerde publicity sözünü olamaz. Yani bütün insanlarga ma'lumot berish uchun, omma e'tiborini jalb qilish uchun namoyish tashkillanadigan ma'noda publicity campaign javobini olamiz. We should get someone the beauty contest and organize our own system of rewards. Biz go'zallik musobaqasini, demak, bu yerda nimadir qilishimiz kerak va o'zimizga sovg'alar tizimimizni tashkillashimiz kerak. Demak, bu yerda kimnidir ya'ni go'zallik musobaqasini kimgadir qo'llab-quvvatlashimiz kerak, ya'ni homiy topishimiz kerak degan ma'noda get someone to sponsor javobini olamiz. Mana shu go'zallik musobaqasiga sponsorlik qilish uchun kimnidir topishimiz kerak degan ma'noda. The government proceeded to declare a state of military on almost all the bases. Hokimiyat butun deyarli barcha sohalarda militsiyani, armiyani, demak bu yerda a state of military alert, ya'ni trevoga qildi, ogohlantirishga chaqirdi, hushyorlikka chaqirdi, e'lon qildi degan ma'noda a state of military alert javobini olamiz. Moscow is keen to reduce and restructure its to Nicaragua and to put it on a more commercial footing. Moskva Nicaraguani, demak bu yerda kamaytirish va uni Nicaraguaga bo'lgan nimasindir qayta tashkillamoqchi ekan. Bu yerda demak its aid deb olamiz, ya'ni Nicaraguaga bo'lgan yordamini kamaytirmoqchi va qayta tuzmoqchi va uni yanada tijoriyroq, moliyaviyroq bo'lgan tayanchga qo'ymoqchi deb olamiz. Demak, bu yerda aid javobi tushadi. According to the passage, crime rates in the suburbs, matnga ko'ra shahar chetlarida jinoyat soni doimiy pasayyapti deyilyapti. Yo'q, aksincha tobora ko'payayotgani aytilyapti. Shaharlardagidek xavfli emas deyilyapti. Qaysi biri ko'proq xavfliligi aytilmadi. Are getting higher and higher. Tobora yuqorilashyapti deyilyapti. Bu to'g'ri javob bo'ladi, chunki mana bu yerda aytib o'tilyapti. Ya'ni increasing faster than those of the cities. Shahardan ko'ra tezroq oshyapti deyilyapti. Demak, tobora ko'payyapti ekan, C javob bo'ladi. Have always been ridiculous when compared to the crime rates in the suburbs. Bunday ma'lumot berilmadi. Don't need to be prevented. Oldini olishnishi shart emas deyilyapti. Bunday ma'lumot berilmadi. Demak, C javob to'g'ri javob bo'ladi. The purpose of the neighborhood watch program. Neighborhood watch programda maqsadi to replace the sheriffs and policemen duties. Politsiyani vazifalarini almashtirish deyilyapti. Bunday ma'lumot berilmadi. To make people suspicious of their neighbors. Qo'shnilarda insonlarni shubhalantirish deb aytilmayapti. To decrease the neighborhood crime rate. Mahallalardagi jinoyat sonini kamaytirish deyilyapti. Bu to'g'ri javob bo'lishi mumkin, chunki mana shu jinoyatni oldini olish uchun, prevent qilish uchun bitta chora ko'rilibdi. Bu chora, demak, mana shu neighborhood watch program ekan. Demak, bu yerda C javob bo'lishi mumkin. To get the neighbors banded together so they can become better friends. Qo'shnilarni bir-biriga yanayam bog'lash va shu orqali ular yaxshiroq do'st bo'ladi. Bunday ma'lumot berilmadi. To increase the rate of gossiping. G'iybat qilishni darajasini oshirish. Bunday ma'lumot ham berilmadi. Demak, C javob to'g'ri bo'ladi. It is clear in the passage that neighborhood watch program is to work in cooperation with the sheriff and police department. Sheriff va police departamenti bilan hamkorlikda ishlaydi deyilyapti, lekin hamkorlikda politsiya ishlash haqida ma'lumot berilmadi. Politsiya departamenti haqida ham hech qanday ma'lumot yo'q. It started to watch out what the neighbors are doing.
qo'shnilar nima qilayotganligini kuzatish uchun tashkillangan deyilyapti. Bu to'g'ri javob bo'ladi. Chunki mana bu yerda aytilyapti, maqsad is to get people to watch out for their neighbors, ya'ni qo'shnilaridan ehtiyotkor bo'lish, qo'shnilarni kuzatish. Masalan, g'alati, noan'anaviy, unusual bitta harakat bo'ladigan bo'lsa, shunday holatlarda hushyor bo'lish kerakligi aytilyapti. Demak, B javob to'g'ri javob bo'ladi. Has no advantage in decreasing the crime rate. Crime yetti rate pasaytirishda foydasi bo'lmadi deyilyapti. Aksincha, ancha yaxshi ishlaganligi, sistema yordam berganligi aytilyapti. Bu javobni ololmaymiz. Given way to increase crime rates. Crime rate, ya'ni jinoyat sonini yana ham oshishiga imkon beradi deyilyapti. Aksincha, kamaygan ekan. Has no known effect on the crime rates. Bitta ma'lum bir ta'siri bo'lmadi deyilyapti. Yo'q, sistema yaxshi ishlagan, foydasi bo'lgan. Demak, bu yerda B javob to'g'ri javob bo'ladi. Yangi so'zlarni ko'rib chiqamiz. Crime jinoyat, cities shaharlar, publicity ma'lum bo'lish, ommaga oshkor qilish, suburb shahar cheti, recent years yaqin yillarda, crime rate jinoyat darajasi, increase ko'tarilmoq, oshmoq, faster tezroq, prevention oldini olish, aid yordam chora, start boshlamoq, ego oldin, sponsor qo'llab-quvvatlamoq, aim maqsad, watch out for hushyor bo'lish, kuzatish, alert bu ham hushyor, ehtiyotkor bo'lish, e'tiborli bo'lish, unusual g'alati, stranger begona, such as masalan, bring olib kelmoq, house uy, unfamiliar notanish, wait kutmoq, vehicle mashina, system tizim, work quite well ancha yaxshi ishlamoq, crime jinoyat, suburb shahar cheti, to have publicity ma'lum bo'lmoq, aid yordam, sponsor qo'llab-quvvatlamoq, prevention oldini olmoq, to watch out for ehtiyotkor bo'lmoq, alert e'tiborli bo'lmoq, suspicious shubhali, report hisob bermoq, ma'lumot bermoq, immediately tezda, conservationist atrof muhitni muhofaza qiluvchi, mount tashkillamoq, campaign namoyish, wildlife yovvoyi tabiat, save asramoq, beauty contest go'zallik musobaqasi, organize tashkillamoq, oven shaxsiy, reward mukofot, government hukumat, proceed davom etmoq, declare e'lon qilmoq, state davlat yoki holat, almost deyarli, all the bases barcha sohalar, keen xohlamoq, xohishi bor bo'lmoq, reduce kamaytirmoq, restructure qayta tuzmoq, commercial footing moliyaviy tijoriy tayanch, constantly doimiy dangerous xavfli, ridiculous ahmoqona, compared solishtirganda, prevent oldini olmoq, replace almashtirmoq, duty vazifa, neighbor qo'shni, decrease kamaytirmoq, band bog'lamoq, become better friends yaxshiroq do'st bo'lmoq, gossip g'ibat qilmoq yoki suhbatlashmoq, advantage ustun jihat, effect ta'sir. Bugungi darsimiz shundan iborat. Xayr, sog' bo'ling.